Assalomu alaykum hurmatli o'zbekistonlik fuqarolarimiz. Mana bugun xudo xolasa mana Farg'ona viloyati Bo'ydi tumani hokimi Ibragimov Begzodjon Odiljonovich bizni Tailandda birinchi o'rinda g'alaba qozonib kelgan ukamiz Og'abek xonadoniga tabriklagani mana tuman hokimi, tuman nachalnik milisalari bilan kelishdi, tuman prokurorlari bilan. Albatta mana hozir o'zini sovg'alarini berishyapti va bu yerda Og'abek ukamizga omad tilab qolamiz. Mana hokim bobomiz ham kelishdi. Hokim bobomizga katta rahmat. Mana Farg'ona viloyati Bo'yid tumani hokimimiz Ibragimov Begzodjon Odiljonovich hokim bobomiz mana chempion bilan ko'rishyapti. Mashaqangi farzandlar Bo'ydada juda ham ko'p bo'lsin. Butun mamlakatimizda, butun yurtimizda shunaqangi mamlakatimiz mana bu yerda tuman prokurorlarimiz, bu yerda ustozlari, Mahmudjon ustozlari, mana nachalnik milisalarimiz ham kelishgan albatta. Medalni bering, taqib qo'ying. Rahmat. Hammamizni farzandimiz shunaqa bo'lsin. Sportda, ilmda, bilimda, ota-onasiga mehr, muhabbat. Rahmat hokimlar. Akasan. Ya gap yo'q. Barcha aka-ukalarimiz Xolamni ham chaqir. Qani esdalik bo'lib qoladi. Esdalik qoladi. Bayroq ko'tar. Bayroqni ko'taringlar mana O'zbekistonning bayroqlari. Bayroqni ko'taringlar demagan. Teparoq ko'taringlar. Alaziz ushlash bayroqni ushlash, Alaziz o'tinglar. Qani olib qo'ying. Ana esdalik uchun. Qahramon aka ustoz keling. Ustozni chaqirsin. Keling baqa ustoz. Xalqaro darajadagi ustoz. Xalqaro darajadagi ustozimiz o'zimizning mana O'zbekiston Respublikasining eng oliy murabbiylarimizdan mana Qahramonjon ustozlarimiz va hamda Farg'ona viloyati Bo'yid tumani hokimimiz Ibragimov Begzodjon Odiljonovich mana bu yerda hozir Og'abek ukamizni tabriklagani keldi. Albatta aziz do'stlar, hokim bobomizga rahmat. Mana shunchalik keldi. Rahmat hokim bobo. Alaziz so'rashdi. Hokim bobo bilan so'rashdingmi? Hamma mashina turganlar ko'zlari yonib turibdi, havas qilib, hamma farzandi mashaqangi butun dunyo taniydigan butun mamlakatda. Rahmat hokim. Beribsan. Hokim buva, esdalik biz o'g'ilcha ham rasmga tushib olsin. Mana o'g'limizni ham tabriklab qo'yaman, nimaga tushib olsa mana rahmat hokim buva. Mana Bo'yid tuman hokimimiz hokim bobamiz mana hozir Og'abek ukamiz tabriklab ketishyapti. Tanjavlari sog' bo'lsin. Rahmat, sadaqangi, mashlaqangi hokim bolalarimiz ko'paysin. Rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat. Rahmat sizga hokim buva. Onalariga ham rahmat alohida. Rahmat hokim, rahmat. Mana Behzodjon, meni Otabelak yana boshqa o'gay ukam. Mana rayonda juda katta ishlarni qildi. Iltimos bilan chiqqanidan mana qabulxonada mana svetofor masalasida. Rahmat hokim. Mahallamizga bo'ldi bu insonni saqlash, mahallani tinchligi, xalqlarga, odamlarga bo'lgan mehribonchilikni bitta belgisi xolos. Rahmat hokim. Ma'murxon bitta duo qilib Amin. Hokim bobo duo qiling. İşleriga rivoj berilgan martabadan bundan ham ziyoratli to'ylar xalqimizga o'zga chiroyli xizmatlarni qilib xalqimizni shu olqishga sazovor bo'lib hasolamizni inshaalloh bardavom aylasin. Alloh taqabbal minna. Allohu akbar. Rahmat hokim bobo, rahmat. Og'abek sizga ham rahmat. Og'abek tabriklaymiz endi. Rahmat. Tog'asi ham tabriklaymiz mana. Tabriklaymiz, rahmat. Mana bu yerda mana Og'abek ukamiz mana bayroqlarni ko'tarib mana birinchi o'rinlarni olib kelishdi mana. Alas o'tinglar. Mana hurmatli
va yurtdoshlarimiz bu yerda O'zbekiston Respublikasida yunon-rum kurashlari bo'yicha eng oliy murabbiylarimizda mana Qahramonjon domlamiz, mana shogirdlari g'alaba qozonganda mana xursand, hamda o'g'illari Mahmudjon ustozimiz barcha mana yunon-rum kurashchi ukalarimiz mana tabriklagani kelishgan, tan jonlari sog' bo'lsin. Ilohim g'alabalari davomli bo'lsin. Jahon chempionatlarida ustozi yuzlarini yoriq qilib oltin medallarni olib kelaversin. Hamma jiyanlarimizga sog'lik salomatlik tilab qolamiz. Ota-onalariga ham tabriklaymiz, ota-onalarni. Farzandlarimiz mana shunaqangi boshqa narsalar chaqirmasa, sportlar bilan shug'ullanishni tilab qolamiz. Rahmat hammalarga. Rahmat ustoz.